Olamda nima gap? Hammasi joyida. Kim bizadan xafa? Xafa bo'lganlar ko'p. Xafa bo'lganlarga ko'p xafa bo'lishmasin. Hali ularga atagan sovg'alarim ko'p. Yana nima gap? O'sha gap. Eski to'as, eski hammom degandilaring tamom. Yo'limizni poylagan, ibatimizni qilgan. Hali ularga atagan sovg'alarim ko'p. Kim endi mani eshitlaring. Kim asabimni ko'chasida. Yo'y mushukchalar orqasida kimi bor? Qaratamiz eti bor. Oh bari bari, oh bari bari, oh bari bari, shu bari bari bari. Oh bari bari, oh bari bari, oh bari bari, shu bari bari bari. Shu kechada bir dona, shu bari bari bari. Chiroyda u yagona, shu bari bari bari. Hammaning xayolida, shu bari bari bari. Yoki quchog'ida shu bari bari bari. Shu kechada bir dona, shu bari bari bari. Chiroyda u yagona, shu bari bari bari. Hammaning xayolida, shu bari bari bari. Yoki quchog'ida shu bari bari bari. Oh bari bari, oh bari bari, oh bari bari. Yuragim dil bari. Oh bari bari, oh bari bari, oh bari bari. Raqsingga to'yolmadim, nozik bellaringdan bir ushlolmadim. Kuchli haroratsan, yomon jarohatsan, ayolim egallagan. Bari bari bari, oh bari bari, oh bari bari, oh bari bari. Yuragimda bari, oh bari bari, oh bari bari, oh bari bari. Yuragimda Abdulla sen oldurro. Nimaga kulyapsiz? Urur. Ya kulmasdan. Ey. Kulmasdan. Stop. Shuni Abdullaga azgina anaqa qo. Mana bugun yana Ikrom akamiz boshligida O Pari Pari degan bir klip suratga olmoqdamiz. Mana yangi bir yaxshi ijodkor do'stlarim Mohirbek hamda Sarvarbek do'stlarim hamda Abdulla akamiz mana o'zingizni ham qarab qo'ying. Ikrom ali selfi. Aktyor akamiz ham klipmeyker ham kinolar ustasi. Nomera din. Kinosini festivallarda birinchi o'rinni egallagan. Qizimizacha qizimizi. Qizimizi Dildora xonim, Niyoz Mehrlari singlari Dildora. Buratan sizga. Demak, ushbu klipimizni
ssenariy muallifi Raytim Bay, bilasiz Ali. Grimyor emas. Grimyor emas, lekin grimyorligi ham biladigan grimyor. Ketdi. Ketdi. Ochdi. Gapirmasdan. Och. Voy, balkon. Qizlar. Bajarni. Alimedia номер 1. Сау болыңыз.